Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. RoboSmart o'z platformasiga xush kelibsiz. Bugun C++ dasturlash tili kursi bo'yicha navbatdagi 4-darsimizni boshlaymiz. Bu darsimizda biz arifmetik, amallar va ifodalar bilan tanishamiz. Xo'sh, C++da asosiy arifmetik amallar qaysilar? Demak, C++da asosiy arifmetik amallar bu siz biladigan qo'shish, ayirish, ko'paytirish, bo'lish va qoldiqli bo'lish amallari asosiy arifmetik amallar hisoblanadi. Barcha amallar odatdagidek xuddi matematikadagiday bajariladi. Lekin bo'lish amali butun sonlar ustida bajarilsa, natija ham butun bo'ladi. Ya'ni kasr qismi olib tashlanadi. Aynan mana shu qismga e'tiborli bo'lishingiz kerak. Ya'ni 9 ni 5 ga bo'lganda bu natija sizga 1,6 bo'lsa-da, lekin u natija sifatida 1,8 bo'lsa-da, natija sifatida 1 qaytariladi. Ya'ni C++da butun sonlar bo'linganda kasr qismi xotirada saqlanmaydi. Agar sonlardan biri haqiqiy, ya'ni kasrli ko'rinishda yozilsa, natija ham haqiqiy bo'ladi. Ya'ni bu yerda siz bo'linuvchi yoki bo'luvchini kasr holatda yozsangiz, natija kasr sifatida sizga ko'rinadi. Ya'ni 9 ni 5 ga bo'lganda 1,8 natija sizga kerak bo'lsa, u holatda 9 bo'lingan 5,0 deb bersangiz, 1,8 natija qaytariladi. Undan tashqari modulli bo'lish, ya'ni foiz belgisi yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni bu yerda foiz belgisi butun sonni boshqa butun songa bo'lgandagi qoldiqni bildiradi. Masalan, 9 ni 5 ga bo'lgandagi qoldiq 4 ga teng bo'ladi. Xuddi shunday C++da quyidagi taqqoslash amallari ham ishlatiladi. Masalan, biz biror bir shartni berishda quyidagi taqqoslash amallaridan foydalanishimiz mumkin. Ikkita tenglik bu tengmi holatini berish uchun ishlatiladi. Undov belgisi va tenglik teng emas holatini berish uchun kichik va katta belgilari o'z ma'nosida, kichik yoki teng, katta yoki teng holatlari mana bu sintaksda beriladi. Qabul qildim va almashtirdim deb nomlanadigan amallarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Masalan, plus barobar amali, ya'ni a plus barobar b amali bu a barobar a plus b ni ifodalaydi. Yoki minus barobar, masalan a minus barobar b amali a barobar a minus b ni ifodalaydi. Xuddi shunday ko'paytirish va barobar amali, masalan a ko'paytirilgan barobar b amali a barobar a ko'paytirilgan b ni ifodalaydi. Bo'lish barobar amali a barobar a bo'lingan b amalini bildirsa, foiz barobar belgisi esa a barobar, ya'ni a uchun yangi qiymat sifatida a ni b ga bo'lgandagi qoldiq qismi qiymat sifatida uzatiladi. Xuddi shunday C++da inkrement va dekrement amallar ham mavjud. Ya'ni ular postfix va prefix ko'rinishda ifodalanadi. Inkrement amali bu qiymatni bittaga oshirishni bildiradi. Inkrement operatsiyasi ikki ma'noda ishlatiladi. O'zgaruvchiga murojaat qilingandan keyin birga oshirish yoki bu postfix ko'rinishi, ya'ni a++ shaklida ifodalansa, ikkinchi ko'rinishi o'zgaruvchining qiymati uning murojaat qilinishidan oldin birga oshirilganligini ifodalaydi. Ya'ni bunda prefix ko'rinishda, ya'ni plus a ko'rinishida ifodalanadi. Xuddi shunday dekrement amal bu -1 holatini beradi, ya'ni dekrement operatsiyasi xuddi inkrementga o'xshash kabi bo'lib, faqatgina kamaytirish uchun ishlatiladi. Bunda ham postfix va prefix holatlari bor. Masalan, b++ holati bu b ni qiymatini bittaga oshirishni bildiradi. Masalan, s barobar a plus b++ holati bu b qo'shiladi va keyin uning b ning qiymati bittaga oshirilib xotirada yoziladi degan. Masalan, b ni qiymati 8 bo'lsa agar, a ni qiymati 4 bo'lsa agar, 4 8 ga qo'shiladi va xotirada b ning qiymati 9 qilib yoziladi. Ikkinchi holat prefix holati -b holatida bo'ladi. Xuddi shu masalani prefix holatida ko'ramiz. Ya'ni s barobar a plus -b holati bo'lsa, bu holatda b ning qiymati bittaga kamaytirilib, ana undan keyin s ga a ni qiymati b ni qiymati yig'indisi birgalikda beriladi. Bu holatda 8 plus 7 s ga 15 qiymat uzatiladi. Ya'ni
bu holatda avval b ni qiymati kamaytirilib, keyin ifodada qiymatidan foydalaniladi. Undan tashqari, amallar bajarishda ba'zi bir standart funksiyalardan ham keng foydalanishimiz mumkin. Masalan, cell funksiyasi. Cell funksiyasi x ni x dan katta yoki unga teng bo'lgan eng kichik butun songacha yaxlitlash vazifasini bajaradi. Masalan, cell 12,6 bizni dasturimizda 13 natija qaytaradi. Yoki cell -2,4 qiymati esa -2 qiymatini qaytaradi. Xuddi shunday keyingi asosiy amallar tarkibiga kiruvchi standart funksiya bu floor funksiyasi. Floor x funksiyasi x ni x dan kichik bo'lgan eng katta butun songacha yaxlitlash vazifasini bajaradi. Masalan, floor 4,8 4 natija qaytaradi. Yoki floor -15,9 esa -16 natija qaytaradi. Ya'ni bu x dan kichik bo'lgan eng katta butun songacha yaxlitlash vazifasini bajaradi. Keyingi funksiyamiz, standart funksiyamiz bu fmod funksiyasi. Fmod xy funksiyasi x ni y ga bo'lingandagi qoldig'ini kasr son ko'rinishda berish vazifasini bajaradi. Masalan, fmod 7,3,1,7 bu 0,5 natija qaytaradi. Endi biz turlangan o'zgarmaslar haqida gapiramiz. Ya'ni o'zgarmas deb e'lon qilingan turli qiymatlar dastur kodida konstantalar, ya'ni o'zgarmaslar deb aytiladi. Ulardan oldin const kalit so'zi e'lon qilinadi. Const kalit so'zidan keyin siz o'zgaruvchi tipini berib, uni oldindan qiymati aniqlangan bo'lsa agar qiymatlarni berishingiz mumkin. Va bu turlangan o'zgarmas qiymatlar sifatida dastur kodida ishlatiladi. Masalan, misolga e'tibor bersangiz agar, const bu kalit so'z, ya'ni o'zgarmasni berayotganligingizni ifodalaydi. Undan keyin int uni tipi butun ekanligini, masalan, max_vis 1024 ga teng deb uni qiymatini ko'rsatishingiz mumkin. Turlangan o'zgarmaslarning asosiy xususiyati e'lon qilingan qiymatni o'zgartirib bo'lmaydi. Kompilyatsiya vaqtida aniqlanadi qiymat, dastur maqsadini qulayroq ifodalash uchun ishlatiladi, kod xavfsizligini oshiradi va xatolarni oldini oladi. Keling endi mana shu o'rganganlarimiz bo'yicha C++ da oddiy bitta dastur kodini birgalikda ko'raylik. Demak, include iostream bu kiritish chiqarish oqimini uladik, ya'ni biz keyinchalik sin va cout funksiyalaridan foydalanishda muammolar bo'lmasligini oldini oldik. Int main asosiy funksiyani uladik. Const double p 3,1415. Mana bu yerda biz p degan konstanta o'zgarmasimizga oldindan qiymatlanishni amalga oshirdik va turlanishni ham berdik, uni tipi double tipida. Xuddi shunday ikkinchi holatda const int radius 3 va bu yerda biz radius qiymatini 3 ga tenglashtirib o'zgarmas holatda beramiz. Va double square bu yerda o'zgaruvchi square funksiyasini o'zgaruvchisini nomi, uni tipi double tipida boshlang'ich qiymat sifatida 0 ni beramiz. Endi square uchun formula beryapmiz. P ko'paytirilgan radius ko'paytirilgan radius. Ya'ni bu doira yuzini hisoblash formulasi pi r kvadrat formulani beramiz. Va coutda square ni ekranga chiqar desak agar, demak bizga mana shu pi va 3 qiymatlardan kelib chiqib bizga 28,2735 qiymatni qaytaradi. Demak, bugun biz C++ dasturlash tilida qanday amallarni bajarish mumkinligi haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Siz dasturni ma'ruza qismini ko'rdingiz. Endi amaliy qismiga o'tib, C++ dasturlash tilida ushbu jarayonlarni amaliy birgalikda ko'rib chiqamiz.